Real Neymar transferini yozning so'nggi kunlariga qoldirmoqchi. Xitoy 9 nafar futbolchini mahalliylashtirib, jahon chempionatiga chiqmoqchi. Atletico afsonasi Fernando Torres bugun faoliyatidagi so'nggi o'yinni o'tkazadi. Rozi Qulberdiyev: "Birinchi davradagi Navaxor hozirgisidan kuchli edi." Paxtakor Surxon uchrashuvida belgilangan penalti qanday bekor qilindi? O'shda tergov ishi ochilgan. Sportchimiz qirg'iz millatini haqorat qilganmidi? Real Neymar transferini yozning so'nggi kunlariga qoldirmoqchi. Real PSG hujumchisi Neymarga qiziqishini saqlab qolmoqda, ammo voqealar rivojini tezlashtirishga shoshilmaydi. AS nashri xabarga ko'ra, madridliklar klubi rahbariyati transferlar darchasining so'nggi kuniga qadar kutish pozitsiyasida turmoqchi. Ular Barcelona bilan raqobatda yaxshiroq imkoniyatga ega ekanliklarini bilib turishibdi. Real rahbariyati Katalonlar jamoasi PSG'ga fransuzlar tomonidan moliyaviy tomondan qanoatlantiradigan taklif bera olmasligiga ishonch bildirmoqda. Madridliklar faqat Barsa muzokaralarda haqiqiy harakatlarni boshlasagina ishga kirishadi. Bundan avvalroq Parijga Real vakili Yuni Kalafat muzokaralar uchun yetib borgani, u futbolchi va uning otasi bilan yaxshi aloqalarga ega ekani, ular har kuni muloqot qilib turish haqida xabar berilgandi. Xitoy 9 nafar futbolchini mahalliylashtirib, jahon chempionatiga chiqmoqchi. Xitoy futbol assotsiatsiyasi 2022 yilgi jahon chempionati saralash arafasida 9 nafar xorijlik futbolchini mahalliylashtirib, ularni milliy terma jamoaga jalb etmoqchi. Bu haqda Xinhua axborot agentligi xabar tarqatdi. Biz Qatarga borishni istaymiz. Mahalliylashtirilgan futbolchilar milliy terma jamoaga qisqa muddatli maqsadga erishish uchun yordam berishi mumkin. Agar Xitoy termasi saralashning keyingi bosqichiga yo'l olsa, biz yana bir necha futbolchiga Xitoy pasportini berishimiz mumkin. Ammo bu bizning uzoq muddat uchun siyosatimiz bo'lmaydi. Terma jamoaga jalb etiladigan futbolchilar soni chegaralangan bo'ladi degan Xitoy futbol assotsiatsiyasi prezidenti. Atletico afsonasi Fernando Torres bugun faoliyatidagi so'nggi o'yinni o'tkazadi. Futbol tarixidagi eng ajoyib hujumchilardan biri Fernando Torres bugun faoliyatidagi so'nggi o'yinni o'tkazadi. Bugun G liganing 24-chi turi doirasida Sagan Tosu o'z uyida Vestil Kobini qabul qiladi. Bu o'yin ispaniyalik futbolchining faoliyatidagi so'nggi o'yin bo'lib qoladi. Rozi Qulberdiyev: "Birinchi davradagi Navaxor hozirgisidan kuchli edi. Biz bugun ikkinchi raqamli jamoa bo'lib o'ynashga tayyorgarlik ko'rgan edik. Ko'rsatma bo'yicha bexato o'ynashimiz kerak edi. Maydonda harakat qilgan barcha futbolchilarimiz vazifani a'lo darajada bajarishdi. Biz bugun juda katta bosim ostida o'ynashimizni yaxshi bilardik. Namanganlik muxlislarning o'z jamoalarini qanday qo'llab-quvvatlashlarini hamma biladi. Raqibimizning o'yinini yaxshi o'rgangandik. Shuning uchun juda e'tiborli va xatosiz harakat qilishimiz kerak edi va biz buni uddaladik. Bundan tashqari qarshi hujumlarda ko'proq vaziyatlar yaratdik. Agar ulardan unumli foydalanganimizda hisob yirik ko'rinishga kelishi ham mumkin edi. Ammo bunga futbolchilarimizda sovuqqonlik yetishmadi. Biz bugun haqli ravishda g'alaba qozondik va keyingi bosqichga chiqdik. Bugungi g'alaba bilan barcha muxlislarimizni tabriklayman. Bu turnirda biz o'z oldimizga yuqori vazifani qo'yganmiz. Kubok uchun oxirigacha kurashamiz. Navaxorning o'yinini qanday tasavvur qilgandingiz va amalda qanday bo'ldi degan savolga Rozi Qulberdiyev shunday javob berdi. Bugungi o'yinni raqibimizdan kutgan edim. Navaxor jamoasi natija uchun shoshilishini va asabiylashishini kutgan edik. Ularning qanotlardan uzoq uzatmalar orqali harakat qilishini o'rgangan edik. Shuning uchun biz 3 ta markaziy himoyachi bilan o'ynadik. Bilamiz, Navaxor jamoasida qanotlar faol harakat qiladi. Ularning barchasida to'pni oshirib berish a'lo darajada. Undan tashqari Kasiyaning yuqorida yaxshi o'ynashini yaxshi bilar edik. Shuning uchun bugun 3 markaziy himoyachi bilan himoyaviy o'yin o'ynadik. Biz qarshi hujumlardan unumli foydalanishimiz kerak edi. Ammo bu bizda biroz oqsadi. Yarim finalda qaysi jamoaga qarshi o'ynashni istar edingiz?
Bu savolingizga quyidagicha javob beraman degan Ruzi Qulberdiyev. Mavsum boshida ko'pchilik bizga ishonmagan edi. Bizda asosiy maqsad o'z mavqeini saqlab qolib, Superligada jon saqlab qolish uchun kurashadi degan fikrlar bo'lgandi. Lekin hozir biz yarim finaldamiz. Jamoamiz 3-chi o'rin uchun kurashmoqda. Shuning uchun biz faqat oldinga qarab harakatlanamiz. Yarim finalda esa qaysi jamoaga qarshi maydonga chiqishimizning farqi yo'q. Yosh jamoamizning hozirgi ko'rsatayotgan o'yini bizni qoniqtiradi. Biz oxirigacha kurashamiz. Yarim finalga chiqqan jamoalar orasida kuchsiz jamoaning o'zi yo'q. Mavsum boshidagi asosiy maqsadimiz yosh futbolchilarimizni saviyasini oshirish va o'z mavqeyimizni saqlab qolish edi. Hozir esa shu jamoamiz yarim finalga chiqdi. Shuning o'zi ham katta natija deb bilaman. Birinchi davrada Navbahor jamoasiga qarshi kechgan o'yinda mag'lubiyatga uchragan edinglar. Hozirgi va avvalgi Navbahor o'rtasidagi farqni sezdingizmi? Mening fikrimcha birinchi davradagi jamoa hozirgidan kuchliroq edi. Boshqa jamoani muhokama qilishni istamayman, lekin natijalar shuni ko'rsatmoqda. Paxtakor Surxon uchrashuvida belgilangan penalti qanday bekor qilindi? O'zbekiston Kubogi chorak final doirasidagi Paxtakor Surxon uchrashuvining 8-daqiqasida qiziqarli voqea sodir bo'ldi. Surxon jarima maydonchasida to'pni bosh bilan o'ynagan Cheranning harakatidan keyin to'p Husniddin G'afurovning ko'kragiga tegdi. O'yin bosh hakami Ilgiz Tantashev esa mazkur vaziyatda to'p raqib futbolchisining qo'liga tegdi deb hisoblab, nuqtani ko'rsatdi. Ammo biroz vaqt o'tgach belgilangan penaltini bosh hakam Tantashev bekor qildi. To'g'ri, takroriy lavhada to'p qo'lga emas, balki G'afurovning ko'kragiga tekkani yaqqol ko'rindi. Ammo Tantashev dastlab belgilangan penaltini nimaga asoslanib bekor qilgani qiziq. Bizda VAR yo'q, lekin kechagi uchrashuvda Surxon zarariga, Paxtakor foydasiga qo'yilgan xato penalti o'z vaqtida bekor qilindi. Uchrashuvdan keyin ma'lum bo'lishicha Tantashevga birinchi navbatda o'sha chiziqda yaqin turgan yon hakam Husniddin Shodmonov bu vaziyatda to'p qo'lga tegmaganini aytgan. Shuningdek, zaxira hakami sifatida ishlagan Husan Muzaffarov ham hech qanday penalti bo'lmaganini bosh hakamga yetkazib, hatto qarorni to'g'irlash uchun yordam bergan. Bu vaziyatda esa Ilgiz Tantashev o'z xatosini vaqtida to'g'irlab, tezda belgilangan penaltisini bekor qildi. Shuningdek, o'sha vaziyatda ishtirok etgan Paxtakor futbolchisi Dragan Cheran ham to'p qo'lga tegmaganini ta'kidlab, penaltini bekor qilish qarorini qo'llab-quvvatlagan. O'shda tergov ishi ochilgan. Sportchimiz qirg'iz millatini haqorat qilganmidi? Qirg'izistonda o'zbekistonlik sportchi Nursulton Ro'ziboyevga nisbatan tergov ishlari boshlangan. Bunga uning qirg'izlar haqida aytgan gapi aks etgan video sabab bo'lgani haqida aytilmoqda. Assalomu alaykum hammaga, Qirg'izistonga ham assalomu alaykum. Bu video obrashenie 18-kun avgust kuni WebProfight turnirida bo'lgan talpaga ishkalda bo'lgan holatlarga tegishli. Birinchidan sudya bayrog'imiz irg'itoryapti, so'kinyapti, o'zicha itaryapti. Nima haqqi bor bizni bayrog'imizni irg'itorishga, yo gapirishga, so'kinishga nima haqqi bor? I bitta o'zimga 1000 kishi talpaga kelyapti, uramiz deb, boshqa qilamiz deb. Nima haqqi bor bu mehmon buna qilishga? Kelgan millatni yomoni bo'lmaydi. Odamni yomoni bo'ladi deyapsizlar. Xo'p, bitta bo'lsa gapirsam bo'ladi, ikkita bo'lsa gapirsam bo'ladi. 1000 kishini qaysi birini gapiray? Qorasuvdagi qirg'izistonliklarga tegishli. Qorasuvdagi qirg'izistonliklarga, ashib bo'yda bo'lganlarga, ashkungi bo'yda bo'lganlarga tegishlik. Bu video obrashenie. Kecha primeferda yozganimni o'zlaringizga kerakli joyini qirq olgan. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Hozirgi men qiladigan video murojaatim yaqinda bo'lib o'tgan 18-avgustdagi Nursultonda Qirg'izistonda bo'lgan jangi haqida. Aynan shu hakamlik qilgan qirg'izistonlik hakamga javobim, atvet. Agar erkak bo'ladigan bo'lsang, mart bo'ladigan bo'lsang, shu Koreyada men o'zim oilam rizqini qirqib, ishga chiqmasdan kuniga 5 soatlab qabr bilan shug'ullanaman. Sababi shu vatanimni, O'zbekistonimni nomini ulug'lash, bayrog'imni yuqoriga ko'tarish, sendaqa ifloslarga yerga tushirib qo'yish uchun emas. Shuni bilib qo'y.
erkak bo'ladigan bo'lsang shu yerda Koreyada yoki O'zbekistonda jang qilishimiz mumkin. Yo'q bo'lmasa bilib qo'y shu narsani. Agar odamlar jang qiladigan bo'lsa boshqa davlatda bo'lish kerak. Ikki qatnashayotgan odam davlatida emas. Keyin hakam boshqa hakam bo'lish kerak, betaraf bo'lish kerak. Agar erkak bo'ladigan bo'lsang, mard bo'ladigan bo'lsa